10 kiloli avtomat kir yuvish mashinasida одеял larni, ko'rpalaringizni yuvish imkonsiz bo'lgan bitta paytda man sizga xuddi shunaqa 10 kiloli avtomat без подогрев ni maslahat beraman. Sababi buni ichiga ko'rpa, одеял laringiz xotirjam kirib ketadi. Ushbu kir mashinamizga официальный 3 yil kafolat beriladi. Chet davlatlarida aynan shu kir yuvish mashinasidan foydalanishadi. Sababi kiyimlari tepadan solinadigan bo'ladi. Avtomat kir mashinaga qaraganda barabani ham ancha kattaroq bo'ladi. Xo'p, o'zingizga kerakli bo'lgan, xohlagan funksiyalarni tanlab bemalol ishlata olasizlar. O'zida yuvish, chayish, quritish funksiyalarigacha bor. Keyin yana bitta qo'shimcha ma'lumot: ushbu kir mashinamizga issiq suv hamda sovuq suv ulanadi. Yana bitta eng zo'r tarafini aytaman, sizda tok tushib ketdi, tok ko'tarilib ketdi degan muammo umuman bo'lmaydi. Yana bitta tarafi, xohlagan turdagi yuvish vositasini bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Buni ichiga kir sovun ham kiradi. Layk bosib obuna bo'lib qo'ygan har bitta mijozimizga ushbu mahsulotimizni hammadan arzon qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, nomer adreslarimizni bilasizlar, bemalol aloqaga chiqib zakaz qilsanglar bo'ladi.